Assalomu alaykum. Markazda ijodkorlarning maqsadi bir, o'ziga ravo ko'rgan yaxshiliklarni barchaga elinish. Navbatda biz taqdim etmoqchi bo'lgan qo'shiqlarni balki eshitgansiz. Malikam, deymo yoki layli birkam. Dunyo dedik mayli har kuni ham. Ko'rmasam ham mayli so'nggi bora bir bor ko'rishaylik. Ko'zlaridan qonli yoshlar oqdi gul yuzidan azobimdan Muhammad yo'lida sevgi yo'lida. Siz tinglagan ijod namunalarining matni kimga tegishli degan savolga bugun javob qaytarmoqchimiz. Hamkasbimiz jurnalist Jasur Rahmon. U biz bilan birga mehnat qilish barobarida she'riyat bilan ham shug'ullanadi va topayotgan daromadi o'rtacha 10 million so'm atrofida. Turli ishlar bilan shug'ullanish ortidan kelayotgan pul bu. Yashash oson emas. Uning ham boshiga o'smirlik paytida og'ir musibat tushdi. O'sha paytda qish bo'lgan, fevral oyi bo'lgan, yelkam egilib qolgandi, umurtqam. Dard egib qo'yadi deydi-yu odam. Bir yilgacha boshimni ko'tara olmay qolganman. Hayotning qattiq zarbasi 14 yoshlik o'smir yigitni qaddini buka oldi. Chunki onani yo'qotish, ayriliq dardiga dosh berishga bu yelkalar hali juda noziklik qilardi. Bemor bo'lsa-da farzandiga ko'ksidan mehrini ulasha olgan onaning so'nggi 2 yillik umri faqat shifoxonalarda kechadi. Kasal bo'lib o'sha kravatda yotganlarda joylardan tura olmasdim o'sha paytlari ham. Kirishim bilan qo'llarini zo'r uzatib bu yoqda ovqating turib to'rab qo'yganmizdir dedilar-da. Ayriliqdan so'ng uyining har bir burchagida onasi siymosini ko'rib, dardi yangilanavergandan so'ng o'zi tug'ilgan Namanganni tashlab poytaxtga ketishga qaror qiladi. O'sha paytda endigina 16 yoshni qarshilagan qahramonimiz amakilari bilan Abu Saxiy bozorida savdo-sotiq sirlarini o'rganishga kirishadi. Soat 2 kechasi. Ketdik deyshti. Qatga desam, savdoga deyshti. Tushunmadim, hozirmi desam, ha deyshti. Shu bilan hayot boshlandi. Shu zaylda 2,5-3 yil Abu Saxiyda savdo qildim. Tungi soat 2 dan to kechki 6 gacha bo'lgan tinimsiz faoliyat yosh qahramonimizni har jihatdan topladi. Kerak bo'lsa, o'zimni haqqimni birovdan so'rashga xijolat qiladigan inson edim. Rahmim kelib berib yuborib, keyin u qaytib kelmasdan yonimdan kassa qo'ygan paytlarim ham bo'lgan, yonimdan to'lagan paytlarim ham bo'lgan. Savdodagi faoliyati davomida qahramonimiz bosh maqsadini unutmadi. Tinimsiz izlanib, tayyorgarligi ortidan o'sha yilning o'zida Jahon tillari universitetining xalqaro jurnalistika yo'nalishiga o'qishga qabul qilinadi. Sababi momaygina pul topishga kirishgan bu qo'llar kitobni tutishdan ham voz kechmagandi. Mo'jazgina kutubxona bo'lardi qishlog'imizda. O'sha yerda adashmasam 500-600 ta kitob bo'lardi-da. Ikki kitoblarni hammasini o'qib chiqib, oxiri kitob qolmaganidan ikkinchi marotaba ham o'qiganman ba'zi kitoblarni. Kitob qahramonimizni shoirlikka ham yetaklay oladi. Uning ota haqida yozgan she'riga bastalangan kuyni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abdurashid Yo'ldoshev maromiga yetkazib ijro etadi va klip ham suratga oladi. Dadam telefon qilganlar-da, qaysidir kanalga olgan deganlar hozir. Olsam o'sha klip ketyapti-da. Boshqa mavzularda ham ko'p yozdim, lekin aynan birinchisi duogo'yim bo'lgan otajonimga bag'ishlangan qo'shiq bo'lgani men uchun juda ham bir quvonchli bo'lgan o'shanda. Birinchi mualliflik ishi tekinga berilgan yosh shoir Jasur Rahmonning ayni paytdagi qalam haqqi 100 AQSh dollardan yuqori baholanadi. Chunki uning qalamiga mansub 50 dan ortiq xonandalar ijrosidagi qo'shiqlar hit darajasiga ko'tarilgan. Shunday bo'lsa-da u shoirlikdan ko'ra jurnalistik faoliyatni muhim hisoblaydi. Va keyinchalik tushundimki, jamiyatga, insonlarga shoir bo'lishdan ko'ra jurnalist bo'lsam ko'proq foydam tegadi degan qarorga kelganman. Amaliyot o'tashga kirishgan qahramonimiz sinov muddatidagi moddiy qiyinchiliklarni esladi. Chunki o'sha davrda bozordagi faoliyatga nuqta qo'yilgandi. Oxirgi kunlari umuman pulim qolmagan. Toshkent telekanalida dan ishga taklif qilishgan. Qo'rqursini bo'ldi endi MyFive bilan yana balki qachondir ko'risharmiz deb o'zim endi birikta narsalarimni olib endi chiqmoqchi bo'lib tursam Dilshodaga chaqirib qolganlar-da. Birinchigacha tayyorla dokumentingni, bu oydan ishga o'tasan deb ishga olib qolishgan. Halolligi va tirishqoqligi ortidan ayni paytda telekanalning eng reytingi baland dasturi markaziy studiya muharriri darajasiga ham yetib ulgurdi. Mas'uliyat oshdi hozir. Oldin bitta lavhaga javobgar bo'lgan bo'lsam, hozir 10-15 ta lavhaga javobgarman. Yosh muharrir hozirda YouTube'dagi motivatsion roliklarga ham ovoz berib, mukammallikka erishish harakatida. Bu media sohasida ancha-muncha ish qilsa bo'lar ekan-da. Misol, ovozni o'zidan ham qanchadir miqdorda daromad topsa bo'ladi-da. Jasur Rahmonning hozirda yurtimizning siyosiy hayotida ham o'rni bo'lakchi. U o'tgan yilda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi yoshlar parlamenti a'zoligiga munosib ko'rilganlar qatorida. O'zi kabi atrofiga ham samimiy insonlarni jamlay olgan qahramonimiz oldida yana bir muhim yo'l turibdi. Oila qurish.
O'zi 4-chi kurs bo'lganingdan keyin hamma ko'rishganda to'y qachon deb so'raydigan bo'lib qolar ekan. Jiddiy bo'lmagan munosabatlardan o'zimni cheklayapman. Haqiqatda cheklayapman, nimaki ertaga qaysidir oilani farzandini kelin qilib uyimga olib kelgandan keyin o'shanga munosib yarasha inson bo'lish harakatini ham qo'yaman qaysidir ma'noda. Aniq rejalar, orzular va marralarni maqsad qilgan 23 yoshli qahramonimiz halol mehnati ortidan oyiga kelayotgan salkam 10 millionlik daromadini yaxshi kunlarga sarflashni niyat qilmoqda. Bahorga chiqib, mashina olaman, xudo xohlasa. Undan keyin bir uy olishim kerak baribir to'yimgacha. Eng katta maqsadim shu otamni hajga olib borsam armonim qolmasdi, xudo xohlasa. Yulduzxon Olimova, Fazliddin Zayniddinov, Hojiakbar Bahodirov, markazda dastur uchun. Jasur Rahmon bugungi kunda markaziy studiyaning muharriri sifatida ham faoliyat olib boryapti. Kadr ortida ekani uchun siz bundan bexabar bo'lishingiz mumkin. Lekin biz muloqot davomida eshitayotganimizga tayanib ma'lumot beradigan bo'lsak, unga kuniga bir nechta she'r yozib bering degan takliflarning tushayotgani ham haqiqat.